Assalomu alaykum, qadrli obunachilar. Biz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani o'sha оптом chi arzonchilar qishlog'ida, Saroy qishlog'ida Akromjon ukamizni qo'y fermasidamiz. Qo'zilar zo'rlarni olib kelib qo'yishibdi. Barra qo'zilar. Mana sezon boshlandi. Xudo xohlasa, qo'llab-quvvatlab tursalaring, zo'r-zo'r videolarni sizlarga ilinamiz. Mana shu videoni ko'rayotgan aka-ukalar, opa-singillar iloji boricha подписка qilib, obuna bo'lib qo'yasizlar. Kanalimiz yangi, rivoji uchun bitta hissalaringni qo'shaverasizlar. Obuna bo'lish бесплатный. Xudo xohlasa, qo'ldan kelgancha yaxshi-yaxshi videolarni sizlarga chiqarishga harakat qilamiz. Bu qo'zilarimiz yeb ichishlari, sog'lik salomatligiga 10 kun garantiya berish ekan. Bular yosh oyligi 3 oydan 4 oygacha, kattalar 4 oy ahbag'idagi mana shu qo'ylar mana to'qli qo'yga ham o'xshab qolibdi o'zi, katta katta qo'ylar ekan. Bular narxi bir joyga 70 bosh ekan. Bir joyga narxini 3 million 100 ming so'mdan deyishdi. Доставка si Samarqandgacha бесплатный ekan. Bitta ikkita oladiganlar ham aloqaga chiqar ekansizlar, kelishlar ekan. 100 ming, 50 ming plyus minusi bor ekan. Katta kichigiga qarab. Telefon qilsalaring ishlaring bitadi. Ekrandagi nomerlarga telefon qilaverasizlar. Xudo xohlasa, ishlaringni bitirib berishadi. Obunachilar, bu ikkinchi partiya ekan. Bularni yosh oyligi 9-10 oylik deyishyapti. Bir joyga 4 million 800 ming so'mdan, доставка si ichida. Ekrandagi nomerlarga telefon qilsalaring ishlaring bitadi. Yeb ichishi, sog'lik salomatligi zo'r. Chunki yemasa, ichmasa bu qo'ylar bunchalik bo'lmaydi. 10 kun garantiyasi bor ekan. Bir hafta 10 kun. Ekrandagi nomerga telefon qilsalaring ishlaring bitadi. Akromjon, Mana aka, Turdiali aka, ko'rsatib uni qo'ylarni belini ham aka. Mana aka. Zotga ham bo'laver ekan ha. Hamma yo'q kelishgan ekan ha, kashtan. Ha. Kashtan variantidan ekan. Badani Aka, ham tanlab olishga yem 5 yo'q ekan. millionni olishaveradi aka. Tanlab olishga 5 milliondan ha. Оптом iga olsak, soni 20 taga оптом iga 4 million 800 ming so'm. Bu Tojikistonni qo'ylari ya? Ha, tojik порода. Tojikiston, tojik порода, ha. Bo'ldi. Qo'zilarni nechi puldan qilib berasizlar qo'zilarni? Qo'zilar ham yangi kelib chiqili. Aka, soni 50 ta bo'ldi. 50 ta, ha? 3 million 100 dan оптом iga tanlab olishga aka 3,5 gacha bor. 3,5 gacha bor, ha, 3,5 tanlab olish. milliondan o'zlari tanlab olishadi, o'zimiz chiqarib bersak 2 million 800 dan aka. Telefon qilsa ishlar Telefon bitadi ya. qilsa bo'ladi, ha. 20 ta bayda yana bor ekan. Hozir 70 bosh dedim. Sizlarga bag'da 50 ta, bayda 20 ta ekan. Общий 70 ta barra qo'zilar kelgan ekan. Ekrandagi nomerlarga telefon qilasizlar. Qanaqa qo'y bo'lishidan qat'iy nazar, yil 12 oy qo'y bo'ladi. Telefon qilsalaring ishlaring bitadi. Biz Namangan viloyat To'raqo'rg'on tuman Saroy qishlog'idamiz. 5-mart kuni olyapmiz. Telefon qilaverasizlar, ishlaring bitadi. Shu. Mana aka. Udoralar. Badani oshkemiz ularni. Uzunligi ham uzun qo'yilibdi. Bo'y basti Gazi ham ham, aka. gazi ham zo'r ekan lekin qo'ylar. Aka, qo'chqorlar bo'y basti ham 85 ga olishaverar aka. Lekin Pasti 80 bo'lishi mumkin. qo'ylar arzon. Telefon qilinglar, ishlaring bitadi.